Folbinlar bir kunda qancha topadi? Buni bilish uchun hamma joydan folbinlarni qidirdik. Instagramda onlayn folbinlar ko'payib ketibdi. Lekin biza mahallalarni qarab, bitta nomi chiqqan folbinni topdik. Borishdan oldin men o'zimga soxta muammolar o'ylab topdim. Ya'ni men uylanganman, bitta farzandim bor, lekin xotinimdan shubham bor. U menga xiyonat qilyaptimi yoki yo'qmi, bilib berish kerak. Xullas, men folbinni oldiga kirdim va muammolarimni aytdim. Rasmni olib keldingizmi? Telefonda rasm bor. Yo'q, telefon bo'lmaydi-da. O'zini rasmi bo'lishi kerak. Bitta o'zi tushgan rasm bo'lishi kerak. Keyin rasmdan tashqari 5 ta ip olib kelasiz. 5 ta ip ham har xil rangda bo'lishi kerak. Keyin mana bunaqa pichoqdan olib kelasiz bitta dona. Ertasi kuni biza folbin so'ragan hamma narsalarni yig'ib, yana oldiga bordik. Aytgancha, mehnatimizni qadrlash uchun like bosib qo'yinglar. Bu qizni ko'rib chiqdim, kelinlar. Siz juda yosh uylangan ekansiz. Juda ko'p janjallar bo'lar ekan uyda. Shuning uchun buni ozgina ko'ngli solib boshdan topishga ham harakat qilgan. Lekin hali topishga ham ulgurmagan. Buni qaytarsa bo'ladimi? Buni qaytarsa bo'ladi, lekin ozgina qimmatga tushasiz. Qanchaga? Shu 3 million atrofida bo'ladi. Xullas, ahvoli ko'rib turibsizlar. Men uylanmaganman, hech qanaqa bolam yo'q, lekin yo'q xotinimni qaytarish uchun mendan 3 million so'rayaptilar. Endi hisoblaymiz, fol ochish 200 ming so'm ekan. Qanaqadir ritual, issiq sovuq yoki boshqa amallar qilish 100 dollardan 1000 dollargacha borishi mumkin. Fol ochishi o'ziga bir kunda 5 ta odam kelsa, kuniga 1 million, oyiga 30 million bo'lyapti. Undan tashqari sizni xavotirga solib, undan ham ko'p pul ishlashga harakat qiladi. Bu narsani diniy tarafdan olib qarasa, qoralanadi. Qonuniy tarafdan bo'lsa 168-modda, ya'ni firibgarlikni hidi kelyapti. Shu uchun bunaqa odamlarga ishonib qolmanglar. Bu videoni shunaqa narsalarga ishonib yuradigan tanishingizga jo'natib qo'ying. Aytgancha, profilimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.